Allah Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. صدق الله العظيم. Erkekler uchun ota-onalari va yaqin qarindoshlari qoldirib ketgan merosdan ulush bordir. Ayollar uchun ham ota-onalari va yaqin qarindoshlari qoldirib ketgan merosdan ulush bordir. Bu ozmi, ko'pmi, farz qilingan ulushdir deb Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Keyingi vaqtlarda xalqimiz orasida merosni taqsimlashga doir masalalar, ayrim tushunmovchiliklar sodir bo'lmoqda. Natijada merosxo'r aka-ukalar, opa-singillar, qavm qarindoshlar o'rtasida turli oilaviy nizolar kelib chiqmoqda. Shunday ekan, har bir mol mulki bor shaxs tiriklik vaqtida farzandlarga meros taqsimotiga oid masalalarni tushuntirishi, vafotidan keyin meros tashlab siylay rahmni uzmasligi haqida pand nasihat qilishi darkordir. Shariatimiz ko'rsatmalariga ko'ra kishi vafot etganidan keyin u qoldirgan mol dunyo ya nisbatan tartib bilan quyidagi to'rtta ish bajariladi. Deylik, bir inson vafot etdi, undan dunyo qoldi, pul qoldi, uy qoldi, mashin qoldi va hokazo qimmatbaho narsalar qoldi. Nima qilinadi endi desa, shariatga ko'ra quyidagicha uni ishlatish kerak bo'ladi. Birinchisi, mayitni kafallash, dafn qilish. Ya'ni kishi vafot etgandan keyin undan qolgan mol, mulk birinchi navbatda kafanlash va dafn marosimiga sarflanadi. Bu haqda meros ilmiga oid Sirojiya kitobida al-awwal yubda'u bi takfinihi va tajhizihi min ghayri tadbiri tabdirin va la taqdir. Ya'ni mayitdan qolgan mulk isrof ham, ziqnalik ham qilinmasdan birinchi navbatda uni kafallash va dafn etishga sarflanadi. Demak, birinchi bo'lib bugungi kunda qarang, bu masala qachon aytilgan, lekin o'sha davrda ham bo'lgan ekan. Hatto o'sha g'assolga pul berish, dafn qiluvchiga pul berish va hokazo. Shu bilan birga kafanlash. Mana shu narsalarga mayitning pulidan ishlatiladi. Bu ko'rsatma, lekin alhamdulillah bizning millat, o'zbek millati, musulmonlari otasi o'lsa onasiga kirib, ona otamni pulidan berib turing, kafanlarga pul oling, yo go'rkovga pul bering demaydi hech qachon. Kistasidan shartda chiqazadi-da, otam bo'lsa. Men 40ga kirdim, 50ga kirdim, shu vaqtgacha dunyosini, jismini, tanasini, sihatini berdi. Men bugun otam puliga qaraymanmi deydi-da, kerak bo'lsa bo'lmasa qarzgor bo'lsa ham qiladi. Bizning xalq shu. Bizning mentalitet shu. Lekin biz degani hamma degani emas-da. Bizda odamlar o'lsa yig'laydi, boshqa davlatlarda yig'lamaydi. Xursand bo'ladi. Gunohdan to'sildi deydi. Xuddi shunaqa. Lekin agar deylik, bolalari yo'q bir inson o'ldi, uni ko'mish kerak, yaqinlari ham yo'q, nima qilinadi desa, dunyosidan olib qilinadi, bo'lmasa mahalla ko'y o'rtaga olib, haligi insonni chiroyli qilib, musulmoncha qilib ko'madi.